starti per Mbappé in una Mbappé settimana da qolishga qaror qilib shartnomani uzaytirgani, undan keyin sen qo'ygan stories bo'yicha va terma jamoada Kylian sen bilan gaplashib olmoqchiligi haqida nima deya olasan? Shuni ayta olamanki, biz shanba kungi Chempionlar Ligasi finaliga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Shuning uchun bunga o'xshash mayda narsalarni o'ylaydigan vaqt emas. Bu mavzuda gapirmaysan, ha? Yo'q. Yoki jahldamisan? Yo'q, yo'q, nega jahlim chiqadi? Shunchaki to'liq e'tiborim Chempionlar Ligasiga qaratilgan. Bu final men uchun boshqa har qanday ishlardan muhimroq demoqchiman.